650 ming so'mga yangi telefon o'rtoqlar, 850 ham bor, 950 ham, 650 ming 32 GB, 64 GB, 850, 950 ga 128 GB o'rtoqlar, 1 million so'm emas. Videoni oxirigacha ko'ringlar, undan tashqari ham arzon, puliga arziydigan zo'r telefonni tavsiya qilamiz. Hammasiga garantiya beramiz, bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa bizdan telefon olib baraka topasizlar. Necha yildan beri ishlayapmiz. Inshaalloh biror norozi bo'lmagan o'rtoqlar, yangi va ozgina ishlangan telefonlarimizni videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasi bilib olasizlar. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, rivoji uchun kommentariyada yozib like bosishni unutmanglar. Telegram kanal silkasini ham qo'yib qo'yamiz, kirib obuna bo'lib qo'ysanglar yangiliklar birinchilardan o'qib ko'rasizlar. Qani bo'lmasam ketdik. Mana birinchi telefonimiz 650 ming so'm deganimiz, Itel firmasining A48 telefoni, 32 GB xotira, 2 GB operativka, 3.5 ming amper batareya, yangi korobkadagi zaryadchik, chiqolgacha bor o'rtoqlar. Aloqa chuqurasida atpechatkalar ishlaydi, ikkita kamera, bitta spichka. Telefonimiz 650 ming so'mga inshaalloh arziydi. Qora svetidan ham bor, manaqa ko'k svetidan ham bor o'rtoqlar. Puliga arziydi deganlar albatta kommentariyada A48 puliga arziydi ekan deb yozib qo'yasizlar va videoda arzon telefon haqida ekan do'stlarimizga yuborib qo'yasizlar. 64 GB'ligi qanaqa desanglar, mana bu ham Vision. Vision 5 ni o'zi 64 GB'ligi. Va bunisi 850 ming so'mga NFC'lari bor. 4 GB operativka, 64 GB xotira, steklo chihol, iynasi, korobkadagi zaryadchik hamma yo'q bor. Telefonni o'zi ham puliga inshaalloh arziydi. Mana ko'rasizlar. 3 ta kamera, bitta spichka, atpichatka, 4 64 GB'lik, atiga 850 ming so'mga inshaalloh bu ham puliga arziydi. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa xuddi shunaqa telefon 64 GB'da 850 ming so'mga axtar ekan do'stlarimizga videoni yuborib qo'yasizlar. Shunaqa do'stlar bo'ladiki, masalan, qachonki yaxshi arzon telefon chiqib qolsa, puli arziydigan olaman deb yurgan tanishlaringiz bo'lsa, albatta yuborib qo'yinglar. Keyingisi 950 ming so'mligi Vision 5 plusimiz. 4 GB operativka, 128 GB xotira, plus 3 qo'shiladi, 7 bo'ladi. NFC'lari bor. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab, garantiyalar bor telefonimizga. Mana steklo chihol inalari. Mana telefonni o'zi ham vaqti dahshat, bu ham 3 ta kamerali bo'ladi. Mana 3 ta kamera, bitta spichka, atpechatkasi yonboshda. Ishlashi zo'r, ayb nuqsoni yo'q, 5000 amper batareya, 18 voltli original zaryadchiklari bor. NFC. Bundan naushnik ham qo'shib beriladi. Original 18 voltli zaryadchiklari bilan. Vision 5 Plus desanglar 950, 850, 650 o'rtoqlar. Xudo xolasa puliga arziydi. Puliga arziydi ekan deganlar erimasdan kommentariyaga puliga arziydi deb do'stlaringizga, tanishlaringizga, yaqinlaringizga yuborib qo'yasizlar. Keyingi telefonlarimiz ketdi. Xudo xolasa albatta bitta like bosib qo'yasizlar. 100 dollarga qilib beramiz, 1270 ming so'mga. Mana telefonimizda Infinix Hot 20i, 6 GB operativka, 128 GB xotira, 5000 amper batareya, korobkadagi zaryadchik, garantiya, atiga 1270 ming so'mga o'rtoqlar. Juda ham arzon narxlarda Xudo xolasa. 1050 ming so'mga ham bor, 4128 talik yangi telefon garantiyalari bilan. Aloqa chuqurasida 4128 GB'lik Itel firmasining A60S'imiz 1050 ming so'mga atiga. Bu ham garantiyalari bilan, bunisi ham Xudo xolasa puliga arziydi. Hamma telefonlarimiz ham inshaalloh puliga arziydigan telefonlarni tavsiya qilamiz sizlarga. Itel firmamizdan yana mana S23'imiz 4G poddeshka qiladi, 4 plus 4 operativka, 128 xotira, 50 megapiksel kamera, kamerasi zo'r bo'lsin desanglar, mana mana shu telefonni tavsiya qilaveramiz. Yo'q bo'lsam rasmga olishni yaxshi ko'radigan, rasm video bilan yuradigan do'stlarimizga mana shu videoda telefonni tavsiya qilaverasizlar. Xudo xolasa telefonimizni 120 dollarga qilib beramiz. 120 dollarlar ham 1500 ming so'm atrofida bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi kurs bo'yicha. Itel firmamizda A70'larimizdan bor. 4 GB operativka, 64 GB xotiraligini, xuddi shu mana dizaynlari ham chiroyli. Xuddi shu telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 1 million 150 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Xuddi shu telefonimiz 128 tani 1270 ming so'mga, 8256, 4256 GB'ligini esa atiga 1 million 500 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Telefonimizni qaranglar, dizaynlari ham chiroyli. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab, garantiyalari bor. Xudo xolasa telefonimiz puliga arziydi. Qimmat yaxshisidan bo'lsin desanglar, undan ham bor. AMOLED ekranligi mana manosi 145 dollarga chiqadi. 140 dollarga chiqib beramiz. AMOLED ekran, NFC, Hello G99.
prosessor NFC'si bor, audiosi mana shunaqa tiniq ovoz chiqarib beradi. 2023 degan modeli 8 GB 128 GB'lik 50 megapiksel kamera, 5000 amper batareya, yangi telefon garantiyalar bilan Note 12 2023imiz. Aloqa chuqurasida atiga $140 qilib beramiz. Bu telefonimiz puliga arziydimi yo'qmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. $220 suvda, changda hech narsa bo'lmaydigan, urib sindirib tashlab yuborsangiz hech narsa bo'lmaydigan telefon. O'ta ham baquvvat. Kameralari ham mana 108 bo'lish kerak. Ultra bo'lsa deganda eng kuchligidan. Avvalni ekran, AMOLED ekran bo'ladi. Korobkadagi men azariyatchi mana qanaqa naushniksini sovg'a ham qilib beramiz. 32 megapiksel oldi kamera, orqasi 108 megapiksel, 16 ga 256 GB bo'ladi o'rtoqlar. Tavsiya qilib qo'yasizlar, $220 qilib beramiz. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Itel firmamizni S23 Plus telefoni desanglar, AMOLED ekranli bemalol shuni zakaz qilib tushunib berib yuboramiz, xudo xolasa. Yangi telefonlarimiz keldi mana. iPhone, Samsung'a o'xshaydigan 4 64 GB'lik, buni Samsung'ga o'xshatib qo'yishgan klassik A9 4 120 4 64 GB'ligi $95 1 200 000 so'mga. Xuddi shuni iPhone'ga o'xshaydigani ham bor, mana ular iPhone'ga o'xshaydi. Har xil ranglardan bor, 4 64 GB'ligi klassik A07 zo'r, aybi nuqson yo'q, puliga arziydi, короче, 1 200 000 so'mga iPhone'ga, Samsung'ga o'xshaydigan telefonlarni olishingiz mumkin. Nova firmamizning eng zo'r telefonlarimiz bor. Mana har xil ranglarda, har xil sifatlari, 8 ga 256-taligi bor, 8 ga 128-taligi, 4 ga 64-taligi hammasidan bor, xudo xolasa. Mana bunisi $160 8 ga 128 GB'lik orqa ko'rinishlari xuddi shunaqa, 50 megapiksel kamera, 5000 amper batareya, ofitsialni UZIME O'zbekiston telefoni o'rtoqlar, Nova firmasiniki juda ham zo'r telefon, tem bo'lib 1 yil garantiya beradi. O'zbekiston bo'ylab servis sentrlari ham juda ham ko'p. $123 ham bor. Buni ko'pchilik do'stlarimiz biladi. 4K F5 F15 50 megapiksel kamera ular, 5000 amper batareya, yangi telefon $123 qilib beramiz. Aloqa chuqurasizlar, kimga shu telefonimiz kerak bo'lsa, dastavkalar ham qilib beramiz, xudo xolasa. $170 256 GB'ligi. Mana mashina ko'rasizlarmi? Mana sifat darajasi zo'r, ishlashi zo'r, pul ham O'zbekistonda qoladi. $170 8 ga 256 GB'lik mashina, bitta ochib ko'rsataylikmi? Nova firmasini yaxshi tomoni, servis sentri bor O'zbekiston bo'ylab, halli bu joyga borsanglar bepul tuzatib berishadi. 1 yil davomida 100dan ortiq servislari bor. Mana chexollari original eng yaxshidan, korobka dokument ignasigacha chiqadi. Bunaqa qog'ozlari, telefonni o'zi ham, telefonni o'zini ham hozir ochib ko'rsatamiz. Mana 4K deganidan kameralari, 50 megapiksel kamera, 3 ta kamera, bitta spichka bo'ladi telefonimizda. Salafandan chiqarib ko'rsatamiz, bitta qo'lda qiyin ekan. Mana 50 megapiksel kamera, 8 ga 256 GB'lik, haqiqatda dizayni ham zo'r ishlashgan. TFC zaryadchik, kolonkalar. Mana endi ichini ham ko'ramiz, komplektatsiyasida avdima avtomobilga qo'yiladigan Nova firmasini o'zini avtozaryadchigi, kabeli, zaryadchigi, zaryadchilari ham eng yaxshisidan, xudo xolasa original. Telefonlarimiz mana 256 GB'lik $170 2100 atrofida qilib beramiz. Eng arzonlari $115, $120, $130 atrofida chiqadi. $155 ham bor mana bunisi. 6 ga 128 GB'ligini $155 qilib beramiz o'rtalar. Knopkali telefonlarimizdan bor, har xiladan 150 ming so'mdan boshlab 200 ming, 300 ming, 400 ming, 500 ming, 700 ming so'mgacha ketaveradi. Bular ham mana 1 yil garantiyasi bor. Ishlashi zo'r, aybi nuqsoni yo'q. 2 ta sim karta tushadi, flash karta tushadi. Aloqaga chiqaverasizlar, kimga knopkali telefon bo'lsa, knopkali telefonni ham dastavka qilib beraveramiz sizlarga. Nova firmasini Kidis planshetimizdan bor. 4 ga 64 GB'lik, ichi to'la hamma yo'q bor, zashtalari ham bor. Kidis firmasiniki K15. Buni $115 qilib beramiz. Ishlashi zo'r, aybi nuqsoni yo'q, garantiyalar beramiz. Bitta telefonimiz ham bor mana, bu yerda 45 volt zaryadchilari bilan bo'ladi. Bu telefonimiz $200 sotilib turadi yaqinda ham.
Ana Nuve firmasından, Infinix firmasından Note 30 JBL kolonka 256 GB hatıra, 8G 256 GB'lik 45 volt original zaryadçik, 64 megapiksel kamera, 5000 amper batareya. Bu telefonumuz atigi 150 dolarga xarid qilishingiz mumkin hozir. Rabochi telefonlarimiz ham bor o'rtoqlar, ularni xudo xolasi keyingi videolarda qo'yib ko'rsatamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, yangi telefonlarni va yangi rabochilarni birinchi bo'lib Telegram kanalimizga qo'yamiz. Ashyoning o'zidayoq sotilib ketyapti. Aloqaga chiqmasanglar, videoga qon bosib like bosishni unutmanglar, Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, yangiliklar birinchidan ko'rasizlar. Telefonlarda telefon olmoqchi bo'lib yurgan do'stlarimizga videoni yuborib qo'yasizlar sababli yaxshi telefonlarni arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.